Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va barcha O'zbekiston yoshlari. Mening ismim Azim Sarvar. Hozirda Yaponiyada universitet talabasiman. Barcha yoshlarimizni kirib kelayotgan yoshlar kuni bilan chin qalbimdan tabriklagan holda yoshlarimizni barcha maqsadlari ro'yobga chiqishiga tilakdoshman. Shu o'rinda yoshlarimizga tavsiyam shundaki, biz yoshlar yurtimiz raqobatbardosh kadrlarga ega bo'lish uchun o'z mutaxassisligimizga qo'shimcha ravishda chet tillarini o'rganishni o'z oldingizga maqsad qilib qo'yishingizni istagan bo'lardim. Va oxir-oqibat biz yoshlar o'z sohamizning mutaxassislari bo'lib, yurtimiz ravnaq yo'lida bir shior ostida birlashishimiz eng maqbul yo'l deb o'ylayman.